Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanal obunachilari. Shu paytgacha sizda yaxshi insonlar bor ekan. Videolarimizda qancha bemorlarimiz, qancha yetim yesirlarimizga yordam berib kelyapsizlar. Bugungi murojaatimiz ham siz azizlarga. Hurmatli yaxshi insonlar, mana shu videoni Alloh uchun tarqatib qo'yishinglarni sizlardan so'rab ketaman. Bugun Sayfullo ukamiz Hindistonda. Kelishlikka mana sizda yaxshi insonlar sababli $15,000 to'planib, bugun Hindistonga kelib, mana yotgan holatini sizlarga ko'rsatyapmiz. Hozir bu to'plangan pullar o'zini rasxodlariga ketdi. Yana bizda $40,000 kerak bo'ladi. Hurmatli jamoatlar, ko'rayotgan insonlar, kelinglar, hech bo'lmasa videoga like bosib va boshqalarga tarqatib qo'yinglar. Hurmatli jamoatlar, hech qaysi ota-ona bolam deb yig'lamasin. Hech qaysi bola ota-onam deb yig'lamasin. Har birimizda farzand bor. Har birimizda o'g'il bor. Har birimizda qiz bor. Ular hech qachon og'rimasin. Og'riyotgan bemorlarga Alloh o'zi shifo bergan bo'lsin. Azizlar, bugun mana shu Sayfullo, ya'ni onalari sizda yaxshi insonlarning yordamiga muhtoj. Kelinglar, mana shu o'zlarini kartalarini, o'zlarining telefon nomerlarini qo'yib boramiz. Hurmatli jamoatlar, oz bo'lsa ham o'zingizlarning hissalarini qo'shinglar. Bitta bola o'zining ota-onasi uchun juda aziz. Kelinglar, mana shu Sayfullo ukamiz hayotda yashab qolishlikka hammamiz o'zimizni hissamizni qo'shaylik. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Qaysi bir musulmonning islomda soch soqoli oqarsa, Alloh unga mana shu oqargan sochi uchun xo'p, ishing bilan zarurat bo'ldi, boshqa mamlakatga borib ishlayapsan, mayli bu muboh, yaxshi ish. Hozirchi bitta oilada 4-5 ta odam ishlaydi, yetishmovchilik shuncha. Bismillahirrohmanirrohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udzu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Hozirgi kunga kelib odamlarni juda ko'pi shikoyat qiladi. Vaqtini ozligidan, topgan tutgani yetmayotganidan, turmushiga, hech narsaga ulgurmayotganidan. Bormi? Eshitib qolamiz. Ota-onani ziyorat qilishga vaqti yo'q, ish ko'p. Sila rahimga vaqti yo'q, ish ko'p. Sog'ligini tartibga keltirishlikka vaqti yo'q, ish ko'p. Sport bilan shug'ullangani vaqti yo'q. Nimasi ko'p? Ish ko'p. Xullas, tanish manzarami? Biz o'zimiz ham shunda, to'g'rimi? Juma bo'ptimi deymiz. Juma ekanmi bugun deymiz. Yaxshi ham juma bor. Yaxshi ham juma borki, bir hafta o'tganligini sezamiz. Ba'zida bilasizlarmi? Bahor kelibdimi deysiz, bodomni gullaganini ko'rib. Qish kelibdimi deysiz, qor yoqqanini ko'rib. Kunlar shunaqa tez o'tib ketyapti, bebaraka o'tib ketyapti, hech narsaga ulgurmayapmiz. Ulgurmaydi. Hech narsaga. Vaholanki, deyarli hammamizning tayimizda mashina bor. Hammamizning qo'limizda telefon bor. Vaholanki avvalgilarni hammasini mashinasi bo'lmagan. Qo'lida umuman telefoni bo'lmagan. Piyoda yurgan deyarli. Lekin hamma narsaga ulgurgan. To'g'ri aytyapmanmi? To'y qilasiz, palonchi qolib ketibdi, ulgurmabman. Telefoni bor, mashinasi bor, ulgurmayapti aytgani. Otalarimiz, bobolarimiz piyoda yurib hamma qarindoshini aytishga ulgurgan.
Avvalgi davrda otalarimiz nima qilgan? 6 ta 8 ta bolani bitta o'zi boqqan ishlab. O'sha 6 ta 8 ta bolasini uylagan, joylagan, ba'zilarini o'qitgan ham institutlarda. Ba'zilarini institutda o'qitgan ham. Bitta ota ishlagan. Hozirchi bitta oilada 4 ta 5 ta odam ishlaydi, yetishmovchilik shuncha. Nima uchun biz shuncha imkoniyatimiz qo'limizda bor bo'lib turib, hech narsaga ulgurmayapmiz? Bu birodarlar o'ylanadigan jiddiy va muhim savol. Javobi bizni juda ko'pchiligimizning hayotimizda baraka yo'q. Vaholanki har kuni barakani so'rab duo qilamiz. Ota-onamiz baraka tilab duo qiladi. O'zimiz baraka so'rab duo qilamiz. Bormi? Ha, bu baraka so'rashimiz yaxshi narsa. Har bitta musulmon ilmiga, puliga, vaqtiga, oilasiga baraka so'rashligi kerak. Bu mahbub narsa. Ammo shu so'rayotgan narsamiz baraka o'zi nima ekanligini, barakani nima ekanligini bilamizmi? Baraka nima? Javob bering o'zingizga. Bilasizmi? Baraka hammaga kerak. Hammaga kerak. Hatto payg'ambarlar ham, anbiyolar ham Allohdan baraka so'rashgan. Muhammad alayhisalom ham baraka so'raganlar. Mana Ayyub alayhisalomning qissasiga murojaat qiling. 18 yil dard chekdi. Farzandlardan ajralgan edi undan avval. Mol va dunyosidan ajralgan edi. Sog'ligidan ajralgan edi. 18 yildan keyin Alloh taolo boyligini ham qaytarib berdi. Sog'ligini ham qaytarib berdi. Farzandlarini ham qaytarib berdi. Boyligini qaytarib berganida ustiga oltindan bo'lgan chigirtkalar uchib qo'ndi. Yog'ilib ketdi. Chigirtkalar qanaqa yog'iladi ko'rasizlar. Oltindan bo'lgan. Shunda Ayyub alayhisalom etagini ochib olib, chekalarga tushib qolgan chigirtkalarni bitta-bitta terib qoldi. Shunda Alloh taolo: "Ey Ayyub, axir men seni bu narsadan behojat qilib qo'ymadimmi? Ya'ni shuncha bersam, terasam yana qolgan qutganini ham" deganida, "Ha, izzatingga qasam, Robbim, ha, behojat qilib qo'yding, ammo barakangdan behojat emasman-da" dedi. O'sha chigirtkalarning qaysinisida baraka borligini Alloh biladi. Shuning uchun yig'yapti hammasini. Demak, baraka hammaga kerak. Boyga ham, kambag'alga ham, erkakka ham, ayolga ham, olimga ham, omiga ham. Baraka hammaga kerak. Baraka nima? Baraka o'sish va ziyoda bo'lish. Baraka yaxshilikning ko'pligi va uning davomiy bo'lishi. Kichkina narsaga baraka tushsa, uni katta qilib qo'yadi. Oz narsaga baraka tushsa, uni ko'paytirib qo'yadi. Ko'p narsaning ustiga baraka tushsa, baraka uni foydali qiladi, davomiy qiladi. Baraka bir narsaning ustida ilohiy xayriyatning davomiy turishi. Mana birodarlar, barakaning nima ekanligiga salaf solihinlarning hayotidan misollar keltiramiz, osonroq tushunishimiz uchun. Ovqatdagi baraka. Handaq kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabir ibn Abdullohning uyiga bordilar. Jabir ibn Abdulloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning och qolganligini, bir necha kun ovqatsiz yurganligini ko'rib, uyida 3-4 kishiga yetadigan ovqatni ayoliga tayyorlab turib, pishirib turdi, buyurib qo'yib, Rasulullohning oldiga kelib, "Yo Rasululloh, bir 3 ta 4 ta o'zingiz xohlagan odamlar bilan birga bizning uyimizga boring ovqatga" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Ey qavm, Jabir bizni valimaga chaqiryapti, ketdik" dedilar. 300 ta odam keldi. Jabir roziyallohu anhu uyiga kelib: "Ey xotin, sho'rimizga sho'ra to'kildi. Rasululloh 300 ta odam yetalab kelyaptilar" dedi. Ayoli qarab turib: "Holatni bayon qildingizmi? Ozgina odamga yetadigan ovqatligini aytdingizmi?" "Ha, aytdim" deganida ayoli: "Unday bo'lsa xotirjam bo'ling" dedi. Rasululloh aytdilarmi? Demak, bir hikmati bor. 5 yoki 6 kishiga yetadigan ovqatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
300 kishiga, ba'zi rivoyatlarda 1000 kishiga yetkazib berdilar. Tushunyapsizmi? 6 kishining ovqati 300 ta odamga yetyapti. Bu baraka deb tushuntiriladi. Moldagi baraka. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Roma qudug'ini sotib olib musulmonlarga hadya qildi. Pulga olib ichishar edi bu suvni avval. Bir yahudiyning qudug'i edi. Jayshul Usrani jihozladi. Usmon ibn Affonni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duosini olishlikka Alloh muvaffaq qildi, moli barakali bo'ldi. Moldagi baraka. Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu Jayshul Usrani jihozlashlikka molini yarmini olib keldi. Katta pul edi. Uyingizga ham bir narsa qoldirdingizmi Abdurrahmon deganida, "Yo Rasululloh, yarmi qoldi uyga" dedi. Rasululloh aytdilar, "Olib kelganingizga ham baraka bersin Alloh, qoldirib qo'yganingizga ham baraka bersin uyingizga." Nima bo'ldi? Shu duodan keyin dedi Abdurrahmon ibn Avf, "Kesakni jildirsam kumush topdim tagidan, toshni jildirsam tilla" dedi. Ya'ni bu majoz. Nimaga, qaysi tijoratga qo'l urmasin, ishi rivojlanaverdi, oqib kelaverdi dunyo. Nima bor edi molida? Baraka bor edi. Tushunyapsizmi? Biz olib qolganimizni foyda deymiz. Berganimizni zarar deymiz. Olib qolganimizni o'zimizniki deymiz. Berganimiz ketdi deymiz. Abdurrahmon ibn Avfni 700 ta tuyali karvoni Madinaga keldi. Sirat darslaridan eshitgansizlar. Sahobalarning hayotlari darslarida. Madina shovqin-suron bo'lib ketdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin. Oysha onamizga buni xabari keldi. Oysha onamiz shovqinni eshitib, "Nima bu shovqin?" deb so'raganida aytishdiki, Abdurrahmon ibn Avfni Shomdan kelgan karvoni shaharni to'ldirib tashadi. Rasulullohni Abdurrahmon ibn Avf jannatga emaklab kiradi deganlarni eshitganman dedi Oysha onamiz. Bu xabarni tezda yetkazishdi Abdurrahmon ibn Avfga. "Siz haqingizda Rasululloh mana qada degan ekanlar." U sahoba yurib yetib keldi Oysha onamiz oldiga. "Ya ummul mu'minin, Rasululloh shunaqa deganmidilar?" "Ha, Abdurrahmon ibn Avf jannatga emaklab kiradi deganlar." Emaklab qolishimiz sababi shu boyligim bo'lsa kerak. Guvoh bo'ling, mana shu 700 ta tuya ustidagi yuklari bilan, tuyalari bilan Madina fuqarolariga mendan ihson dedi. Hammasini berib yubordi. Kambag'al bo'lib qoldimi? Umrdagi baraka. Madinaning ansorlarning sayyidlaridan Sa'd ibn Muoz. Bu kishi 31 yoshga kirganida islomga kirdi. Vafot etganida 37 yoki 38 ga kirgan edi. Musulmon bo'lib 6 yoki 7 yilgina umr ko'rdi. Ammo shunday maqom, shunday bir martabaga erishdiki, u kishi vafot etganida Allohning arshi titradi. Islomda 6 yil, 7 yil yashadi. U kishi vafot etganda arsh u zotni kelishligiga xursand bo'lib titradi. Albatta bu muborak hayot edi. Mana tug'ilganimizdan beri musulmonmiz, siz bilan biz. Hammamiz. Kim 50 yil yashadi, kim 60 yil yashadi. Nima qoldirding o'zingdan keyin ummatga? Musulmonlarga, xalqingga nima foydang tegdi? Nima qoldirding desa, o'ylanamiz. Qilganimiz bitta tomu, qilganimiz 4 ta to'y. Shunday emasmi? Puldorlar bor oramizda o'tirgan. O'ylanish kerak. Mana umrdagi barakaga misol. 6 yoki 7 yil yashadi musulmon bo'lib, Allohning arshi titradi vafot etganida. Umrdagi baraka. Abu Bakr Siddiq barakatli, muborak inson edi. Hali bomdod vaqti bo'lmasdan turib, bemor ko'rgani ham ulgudi, janozaga ergashishga ham ulgudi, sadaqa qilishga ham ulgudi. Payg'ambarimiz ana shu so'ragan savoliga, kim bemor ko'rdi oranglarda, kim janozaga erishdi, kim sadaqa qildi deb so'raganida Abu Bakr Siddiq men deb javob bergan edi va maqtagan edilar payg'ambarimiz bu sahobasini. Bu ulug' sahoba Abu Bakr Siddiq 2 yildan ko'proq xalifa bo'ldi, musulmonlarga boshliq bo'ldi. Lekin shu 2 yil ichida shuncha ko'p futuhatlar, yaxshiliklarni qo'lga kiritdiki, aqllar lol qoladi.
Albatta bu holat Abu Bakr Siddiqqa Alloh tomonidan berilgan baraka edi. Umrdagi baraka. Xulofoi roshidlarning 5-chisi deb sanaladi. Umar ibn Abdul Aziz, Ummaviylarning xalifalaridan. Bu inson musulmonlarga xalifa bo'lib, boshliq bo'lib saylandi. Bu inson ham 2 yildan ortiqroq umr ko'rdi, xalifa bo'lganidan keyin. Lekin 2 yillik xalifalik davrida yurgizgan siyosati, olib borgan ishlarini samarasini ko'ringki, davlatda kambag'al odam deyarli qolmadi. 2 yilda bor yo'g'i boylar zakotini do'ppisiga solib tillasini, zakotini kambag'alni istashligiga to'g'ri kelar edi. Kambag'al qolmadi. Nima uchun? Baraka bor edi bu odamni davrida va hayotida. Demak, uning davri muborak davr bo'ldi. Rizqdagi barakaga misol. Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilarki, Toshshamda biroz arpa bor edi. O'shandan olib, puyib, tegirmonda aylantirib, un qilib, non qilib yer edi. Toshshamda biroz arpa bor edi. Ancha vaqtgacha yeb turdim. Keyin qancha qoldi ekan deb olib tortib ko'rdim. Tortganimdan keyin bir passa tugab qoldi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam borligida qo'yilgan nima edi? Arpa edi-da. Vaqtdagi baraka. Salaflardan biri aytadi. Qur'on tilovat qilardim. Har kunlik Qur'on tilovatimni porasi, hizbi ko'paygan sari vaqtimni ziyodalashayotganligini ko'rdim deydi. Ya'ni bugun bir pora o'qisa, bir poraga yarasha baraka kelgan vaqtiga shunday qilib deydi, bir kunda 10 pora o'qishgacha yetdim deydi. Endi bir kunda 10 pora o'qidimi, 10 poraga yarasha vaqtiga baraka beriladi. Birodarlar, umrdagi barakani Imom Buxoriyning hayotida ko'rmaysizlarmi? 63 yilgina umr ko'rgan. Lekin qoldirib ketgan ilmiy merosini yashab o'tgan davriga bo'lib chiqsangiz, to'g'ri kelmas ekan 63 yilda inson ulgurmas ekan buncha narsaga. Kami 100 yil yoki 150 yil yashash kerak. Bu odam qachon uxlagan, qachon yegan, qachon safar qilgan degan savol tug'iladi. Imom Shofiy 52 yilgina umr ko'rgan. Lekin 52 yilda qoldirgan ilmini, boyligini, merosini 52 yilga bo'lsangiz to'g'ri kelmas ekan. 200 yil yashash kerak buncha narsaga ulgish uchun. Imom Navaviy 45 yilgina umr ko'rgan. 45 yilda qoldirgan merosini, ilmiy boyligini biz 100 yilda ham o'qib tugata olmayapmiz. Demak, Alloh bu insonlarni umriga, vaqtiga shunday baraka ato qildi. Bu ulug'larimizni hayotiga nazar soladigan bo'lsak, nimalarga guvoh bo'lamiz? Ularni molida baraka bo'lgan. Ularni vaqtida baraka bo'lgan. Ularni rizqida baraka bo'lgan. Amallarida baraka bo'lgan. Ular muborak insonlar edi, barakali insonlar edi. Tabiiy savol tug'iladi. Ular bu barakaga qanday qilib erishishdi? Nima sababli ularga shunday baraka berildi? Nima qilsak bizda ham shunga o'xshagan baraka bo'ladi? Vaqtimizda, pulimizda, umrimizda, sog'ligimizda, oilamizda. Iymon bilan, taqvo bilan. Ularni iymoni va taqvosiga yarasha Alloh tomonidan baraka berildi. Iymoning va taqvoingga yarasha Allohdan baraka keladi senga. Senga Alloh tomonidan baraka keladi, iymoning va taqvoingga yarasha. Ularning hayoti Alloh taoloning quyidagi oyatini haq ekanligiga dalil bo'ladi. Astagfirullah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Agar deydi Alloh taolo, mana barakani sharti. Mana barakani formulasi. Agar deydi Alloh, qishloq ahllari, shahar ahllari, xullas odamlar iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida edi, biz albatta ularga osmon va yerdan
barakotlarni ochib qo'ygan bo'lar edik. Ularga osmon va yerdan barakotlarni ochib qo'yar edik. Shart iymon va taqvo. Siz bilan menda qaysidir darajada baraka bor. Ammo u barakani qancha ekanligi iymoningizga bog'liq, taqvoingizga bog'liq. Kimni bolasiligingiz, qaysi millatdanligingiz, qaysi makonda va qaysi zamonda yashashligingizga bog'liq emas baraka. Baraka faqatgina iymon va taqvoga bog'liq. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh dedik. Hammamiz mo'min bo'ldik, alhamdulillah. Bittasi bor shartni. Endi bundan keyin taqvoyimiz qolyapti. Kimni taqvosi baland bo'lsa, baraka shunga yarasha kelaveradi. Barakaning ta'rifi. Al-barakatu hiya subutul khayril ilahiyyi fi shay. Baraka ilohiy xayriyatning bir narsa ustida sobit bo'lishi. Bir narsaning ustida ilohiy xayriyat barqaror bo'lishi baraka. Sodda qilib tushuntirganmiz. Nima deymiz? Mana piyala. 50 ta 100 ta olib kelgansiz uyga 5 yil burun. 4 ta qolibdi. Qolgani yo'q. Sinib ketdi, qo'shni olib chiqib ketib bermay qo'ydi, bir joyga borib qo'yib keldingiz. Demak, shu 4 tasi 5 yildan beri, 10 yildan beri turibdimi? Demak, baraka bor shunda. Bir narsaning ustida ilohiy xayriyatni davomiy turishi baraka deyiladi. Bir odam kafe quradi, oshxona quradi. Hashamatli qilib, zo'r qilib pardozlaydi. Hamma bir shart-sharoitlar muhayyo qiladi, ochadi kafeni. Bir odam keladi. Bir odam ko'payadi, keyin 1 yildan keyin qarasang, odam qaytib ketgan. Baraka yo'q. Yana bitta odam yo'lda bo'yida otasidan qolgan eski uyini eplab, ertalabdan nonushta qiladigan joy qilib qo'ygan. Unaqa ko'p pul sarflamagan. O'sha xonalarni eplab, odam ko'payishiga qarab, keyingi xonani qo'shib turib, eski uylarni eplab qo'ygan, klient o'shuncha. Siz aytasiz, yo'q, uchi haligi kafe ochganlar boshida go'shtni yaxshi soladi, ovqatni zo'r qiladi, o'shuncha odam zo'r ko'p keladi. Keyin masalliqdan tortishni boshlab, ovqati aynigani uchun kelmay qo'yadi. Yo'q, birodarlar. Xuddi o'sha masalliqda boyagidek qilsa ham odam qaytib ketadi. Agar baraka bo'lmasa o'sha kafeda, oshxonada. Demak, al-barakatu hiya subutul khayril ilahiyyi fi shay. Baraka ilohiy xayriyatning bir narsa ustida sobit bo'lishi. Bir narsaning ustida ilohiy xayriyatning, ilohiy yaxshilikning barqaror turishi. Olimlardan biri aytadi, baraka kam narsada bo'lsa, uni ko'paytirib qo'yadi. Agar ko'p narsada bo'lsa, foyda keltiradi. Baraka demak, birodarlar, yaxshilikni ziyoda bo'lishi, unib o'sishi va barqaror bo'lib davomiy bo'lishi. Baraka vaqtga tushsa, uni kengaytiradi. Inson ana shu barakali vaqtida juda ko'p ishlarga ulgaydi. Baraka agar jasadga tushsa, uni quvvatli qilib qo'yadi. Ko'p narsalarga imkoniyati paydo bo'ladi. Baraka farzandlarga tushsa, ular salohiyatli bo'ladi, axloqli bo'ladi, ota-onasiga mehribon bo'ladi. Baraka pulga tushsa, u pulni ko'p narsalarga yetadigan, kifoya qiladigan qilib qo'yadi. Pulni ko'p qilib qo'yadi emas. O'sha ozgina pul barakali bo'lsa, ko'p pul bilan odamlar qila olmayotgan ishga yetadigan bo'lib qoladi. Agar baraka bir odamga tushadigan bo'lsa, Alloh uni barakotli qiladi hamma narsasini. Agar baraka bir kishining ilmiga tushsa, bu ilm uni amalga va qo'rquvga boshlaydi. U barakali ilmdan juda ko'p odamlar foyda oladi. Agar bir banda o'zini hayotida baraka topadigan bo'lsa, vaqt kengayadi, imkoniyatlari ziyodalashadi, hayotda erishadigan muvaffaqiyatlar, natijalari ko'payadi, karomatlar sodir bo'ladi. Baraka topmagan odam ham 80 yil, 90 yil umr ko'rishi mumkin. Ammo u mana shu 80-90 yillik umrida o'zidan keyin biron narsani asarni qoldira olmaydi.
o'zi bilan biror narsani olib keta olmaydi ham. Barakasiz odamlar haqida fikr qilib ko'ringlar, birodarlar. Ehtimol qo'lida millionlari bordir. Lekin ana shu millionlari uni saodatli qilmaydi. Aksincha, bebaraka bo'lgan bu millionlar kunduzi uni mehnat mashaqqatga soladi, qayg'u bilan azoblaydi, kechqurun esa o'sha pulni o'ylab, siqilib uxlay olmaydi. O'sha odamlar bor ekan, aytishdi. Uxlay olmas ekan kechqurun. O'zi soppa-sop. Nimaga uxlay olmaydi? Bo'yiga pul uxlatmas ekan. Demak, bu millionlar uni kunduzi mehnat mashaqqat bilan, qayg'u bilan azobga soladi. Tunlar esa hisob-kitob bilan, qo'rquv bilan uyqusini qochiradi. Yana hayotida baraka topmagan bir odam bor, 10 ta bolasi bor. Hayotida ham baraka yo'q, bolalarida ham baraka yo'q. Bu qanaqa bo'ladi? Xayriyat bo'lmaydi. 10 ta bola boqadi, lekin ulardan hech qaysidan bir vafoni ko'rmaydi. Shirin so'zni, mehribonligini eshitmaydi. Pulni ko'pligi, birodarlar, albatta baraka degani emas. Mansabdor bo'lishlik degani albatta baraka degani emas. Farzandlarning ko'pligi albatta baraka degani emas. Oliy ma'lumot, diplom aniq baraka degani emas. Baraka, birodarlar, qalbdagi bir ajib shuur. Inson uni his qiladi. U his uni nafsini poklanishiga, qalbini osoyishta bo'lishiga, hayotini osudaligiga, ko'zlarini quvonchiga, boriga qanoat qilishga hamda Allohning taqdiriga rozi bo'lishiga olib boradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayoti barakot, vaqti barakot, so'zlari barakot, borlig'i barakot. Ko'rmaysizmi? Bor yo'g'i 23 yil payg'ambarlik davrida yer yuzidan birodarlar shirkni, jaholatni ketkizib, tavhid, axloq va ma'rifatni yoyishga ulgurdilar. Qolgan insonlarga ustozlik qiladigan darajadagi ummatni tarbiya qildilar. 23 yilda. Bular vaqt, umr, tana, da'vat ishlariga berilgan barakaning ko'rinishi edi. Rasululloh aytibdilar: "Modomiki odamlar ilmni oralaridagi yoshi kattalaridan olishar ekan, xayriyatda davomiy bo'lishadi. Harakat qiling, siz ilm olayotgan odam imkon boricha yosh kattaroq odam bo'lsin." Ma'qulmi? Imom Zarnujining ta'limida keladi, ustoz tanlashda 3 ta sifatiga e'tibor ber deydi. Olim bo'lsin birinchisi, taqvoli bo'lsin ikkinchisi, yosh katta bo'lsin uchinchisi. Chunki inson ilmli bo'lib turib, taqvoli bo'lib turib, yosh bo'lsa, demak uni hayotiy tajribasi yo'q. Hayotda sog'ini ko'rmagan, yaxshi yomonidan xabardor emas, kattalarchalik. Shuning uchun ilm o'rganishlik agar yosh kattalarda bo'ladigan bo'lsa, bu bizga juda ko'p musibatlarni kelishligini oldini oladi. Boshqa bir hadislarda Rasululloh aytdilar: "Inna min ijlalillahi ta'ala ikromi zi shaybatil muslim." Musulmon oqsoqolni, musulmon qariyani hurmat qilishlik Allohni ulug'lashlikdan bo'ladi. Allohni ulug'lagan, Allohdan qo'rqqan banda musulmon qariyani, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, hurmat qiladi. Boshqa hadislarda Rasululloh aytdilar: "Alloh nazdida islomda yoshi ulg'aygan mo'mindan ko'ra hech kim afzal bo'lmaydi." Hammamiz musulmonmiz, oqsoqollar yoshlardan ko'ra ustun bo'laveradi. Nima uchun? Rasululloh aytibdilar: tasbihi uchun, takbiri uchun, tahlili uchun. Siz ehtimol takbirni ko'p aytgandirsiz bu oqsoqoldan. Ehtimol Qur'onni ko'p o'qigandirsiz bu oqsoqoldan. Ehtimol sadaqa, ehtimol. Lekin bu sizdan burunroq Alloh degan so'zni aytgan birinchi marta. Shuning uchun ham bu sizdan nima bo'laveradi? Yana tushuninglar. Normalniy odam o'zidan katta odamni hurmat qiladi. Nafaqat musulmon, musulmon bo'lmasa ham o'zidan kattani hurmat qiladi. Hali Umar ibn Xattobni, Xolid ibn Validni qilgan ishlarini o'qiymiz. Musulmon bo'lmagan, ahli kitob bo'lgan kishilarga ham bu ulug' insonlar hurmat ko'rsatgan. Endi u yosh katta odam musulmon bo'lsa-chi? Al-barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi ulug'laringiz bilandir.
Ma akrama shabun shaykhun li sinnihi illa sakharallohu man yukrimuhu inda sinnihi. Qaysi bir musulmon kishi, musulmon yosh inson, yosh yigit, yosh katta musulmonni hurmat qilar ekan, yosh kattaligi uchun. Endi mana shu yigit qariganida uni ham hurmat qiladigan yosh yigitni Alloh ro'baro qilib qo'yadi. Avtobusda kattalarga javob beringlar, sizlar qaraganda ham nima qiladi? Avtobusda javob beradi. Yosh ulug'larning fazli. Demak, yuqoridagi hadislardan yaxshilik kattalar bilan, yoshi ulug'lar bilan birga bo'lishligini tushundik. Yana mo'min kishining umri qanchalar uzun bo'lsa, bu u uchun yaxshilik ekanligini tushundik va islomda musulmon qariyalarning hurmati baland ekanligini bilib oldik. Islomda soch soqoli oqargan odamlar, ularning fazilati haqida ham bir necha hadislar bor. Payg'ambarimiz aytadilar sallallohu alayhi vasallam: "Ma min muslimin yashibu shibatan fil islam illa kataballohu lahu biha hasana va khatta anhu biha khati'a." Imom Dorimiy. Qaysi bir musulmonning islomda soch soqoli oqarsa, Alloh unga mana shu oqargan sochi uchun, bitta sochi uchun bitta savob yozib qo'yadi. Ana shu oqargan bitta sochi uchun bitta gunohini o'chiradi. Demak, mo'min bandaning umrining uzun bo'lishligi, soch soqolni oqarishligi va u sababli unga beriladigan narsalar faqat u uchun yaxshilik bo'ladi. Ba'zi bir odamlar boshiga bir issiq sovuq kun kelsa, mashaqqatga kirib qolsa, o'ziga o'lim tilashni boshlaydi. Birodar, bu dunyoning muammosi har qancha katta bo'lmasin, har qancha og'ir bo'lmasin, u bir kun tugaydi. Eng kamida o'lsang qutulasan undan, lekin o'lim tilama o'zingga. Payg'ambarimiz aytadilar, Abu Hurayra roziyallohu anhudan: "La yatamanna ahadukumul maut." Sizlardan birontanglar o'limni o'zingizlarga orzu qilmasin. "Va la yadu bihi min qabli an ya'tihi." O'lim o'zi keladigan vaqtdan avval, ya'ni ajali yetmasdan turib o'limni o'ziga duo qilib so'ramasin. "Innahu idza mata ahadukum inqata amaluhu." Chunki bittalar o'lsalar, amallari to'xtab qoladi. Savob amallar to'xtab qoladi. Va innahu la yazidul mu'mina umruhu illa khayran. Mo'minning umrini ziyoda bo'lishi u uchun faqatgina yaxshilik. Uzoq umr ko'ryaptimi? Amali chiroyli bo'lyaptimi? Demak, mana shu odam eng yaxshi odam. Bu payg'ambarimizning hadislari. Boshqa hadislarida payg'ambarimiz aytadilar: "Ala unabbikum bi khiyarikum." Qalu bala ya Rasululloh. Qalu khiyarukum atwalukum a'maran idza sadidu. Ishingizda yaxshilaringlar, umri uzoq bo'lganinglar agar amallari to'g'ri bo'lsa. To'g'ri amal qilib yurgan bo'lsa, yosh ulug' inson odam oramizdagi eng yaxshi odam bo'ladi. Boshqa hadislarida khiyarukum atwalukum a'maran va ahsanukum a'malan. Sizlarning oralaringizdagi yaxshilaringiz umri uzoqroq va amali go'zalroq bo'lganingizdir. Al-barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi ulug'laringiz bilandir. Otasi bor qariya, onasi bor qariyalar, sizlarning uylarda baraka bor. Faqat u barakani tashab qo'yib, ko'chama-ko'cha yurmaslik kerak. Imkon bo'ldi, uyga kelish kerak. Imkon bo'ldi, ular bilan suhbatlashib o'tirish kerak. Siz qonini to'yg'izib, ustini zo'r qilib qo'yganingiz o'zi yetmaydi. Ular bu narsalardan zerikkan, kiyimdan ham, ovqatdan ham, hashamdan ham. U sizni oldida o'tirishini xohlaydi. Diqqat e'tiborni xohlaydi. Ikki og'iz suhbatingizni xohlaydi. Endi umuman ota-onasi tirik bo'lib turib, boshqa mamlakatlarga ketib, oylab, yillab telefon ham qilib qo'ymaydiganlar nimani qidirib yurganligini bir o'ylab qo'yishsin. Baraka uyda edi. Xo'p, ishing bilan zarurat bo'ldi, boshqa mamlakatga borib ishlayapsan. Mayli, bu muboh, yaxshi ish. Lekin ota-ona bilan hech bo'lmasa telefonda bir salomlashib qo'ysa bo'ladimi? Baraka yoshi kattalaringiz bilandir. Dinimiz birodarlar nafaqat musulmon qariyalarni hurmat qilishlikni buyuradi, balki umuman yoshi katta insonni uni hurmat qilishimizni buyuradi. Mana Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning ishini bunga misol qilsak bo'ladi. Umar roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda bir joydan o'tib qoldi.
Qarasa bir qariya turibdi, ko'zlari xiralashgan, tilanchilik qilib turibdi. Xalifa orqasidan keldida, qo'lidan ushlab turib, ahli kitoblarda qaysinisidansan? Ahli kitobda qaysinisidansan? Ya'ni yahudiymisan, nasroniymisan dedi. Yahudiyman dedi. Bu holatda turishingning sababi nima deganida qarilik va muhtojlik dedi. Umar ibn Xattob yetalab, Umar ibn Xattob u odamni qo'lidan ushlab yetaklab o'zini uyiga olib bordi. Uyidan topganini olib qo'liga berdi. Keyin Baytul Molga jo'natdi. Baytul Molga bor dedi. Baytul Molda ishchisiga, xazinachiga dedi: "Buni va bunga o'xshaganlarning ishini qarab chiq. Ularni yoshligida ishlatib, ularni yoshligini yeb, qariganida ularni yordamsiz tashlab qo'yib, insof qilmabmiz ularga nisbatan" dedi. Ularga nisbatan insof qilmabmiz dedi. Ya'ni yoshligida ishlab, jizyasini to'lagan, davlatga to'laydigan solig'ini to'lagan, endi qariganda tilamchilikka chiqishga majbur bo'libdi. Biz adolatli ish qilmabmiz deyapti. Bu sahobalarning davridagi Yahudi bo'lgan cholga qilinayotgan muomala. Kimning muomalasi? Ummatning ikkinchi odami bo'lgan Umar ibn Xattob Yahudi cholga shunaqa muomala qilyapti, shunaqa hurmat ko'rsatyapti. Endi bizni davrimizga kelib turib, bu chollaringning gapini olma, bular o'zi 60 ga kirganda namoz boshlagan deganlar bor-a? Sen Umar ibn Xattob emassan. Bu ro'parindagi chol musulmon, u yahudi emas. Sendan yaxshiroq bo'lgan Umar ibn Xattob bu oqsoqildan yomonroq bo'lgan yahudiga chiroyli muomala qilyapti. Pasobiya beryapti, pensiya beryapti. Ana islomni kimdan o'rganamiz biz? Bizda namoz o'qimasa kofir deyish yo'q. Ro'za tutmagan odamni kofir deyish yo'q. Biz ahli sunna va jamoat e'tiqodida namoz o'qimagan, ro'za tutmagan odam fosiq, gunoh kabira qilgan, lekin musulmon deyiladi. Tushunarliga? Ahli kitob bo'lgan qariyaga shunday muomala qilindi. Endi islom hukm yurgizib turgan boshqa yurtlarda ham mana shunday odamlardan jizya olishlik bekor qilindi. Xalifa Umar ibn Xattob tomonidan. Yana Xolid ibn Validning ishini ham misol qilsak bo'ladi. Xolid ibn Valid Sayfullohil Maslul Hiro ahli bilan sulhga kelishdi. Sulh bilan taslim bo'lishdi. Ana shu sulhdagi bandlardan ba'zilarini o'qib beraman. Xolid ibn Valid Hiro ahliga shunday muomala qildi. Ishlashga yaramaydigan har qanday qariya jizya bermaydi. Qolganda jizya to'lash kerak musulmonlarga. Biron ofatga, dardga chalinib qolgan inson ham jizya bermaydi. Avval boy bo'lgan-u, keyin kambag'al bo'lib qolib, o'zini dindoshlaridan xayr ehson sadaqa olayotgan odam ham jizya bermaydi. Bularga musulmonlarning baytul molidan maosh to'lanadi. Birodarlar, inson huquqlari nima ekanligi kitob va sunnatda aytilgan va sahobalar davrida, tobiinlar davrida, ummatni mutaqaddim salaflari davrida ko'rsatib qo'yilgan amalda. Bizga o'rgatmasin hech kim inson huquqlarini. Islomda uzoq umr ko'rgan kishilar haqida aytilgan bir hadis bor, ajib. Bu hadisning bir qancha rivoyatlari bor. Imom Ahmadning musnadlarida Anas ibn Malikdan keltirilgan rivoyatida "Iza balagha rajulu muslimu 40 sanada" boshlanadi. Agar musulmon kishi 40 yil islomda yashasa, yana bir rivoyatda "Ma min muammarin yu'ammaru fil islami 40 sana" deyiladi. Biz Usmon ibn Affonning rivoyatidagisini o'qiymiz. Usmon ibn Affondan rivoyat. Ajib hadis, eshitdinglar-da. Hadis qudusi. Alloh taolo aytadi: "Iza balagha abdi 40 sanatan afaytuhu min al-balaya thalath." Alloh taolo aytadi, agar bandam 40 yoshga yetsa, men uni 3 ta balodan saqlayman. Minal junun val juzam val baras. Jinnilik, mohov, peslik. Va iza balagha 50 sana hasabtuhu hisaban yasira. Agar 50 yoshga yetsa, uni yengil hisob ila hisob qilaman. Va iza balagha 60 sana habbabtu ilayhi al-inabata.
agar 60 ga kirsa, men unga tavba qilishni mahbub qilib qo'yaman. 60 ga kirgan odam tavba qilishlikka qalbi moyil bo'lib qoladi. Va idza balagha 70 sanatan ahabbatul malaika. Agar 70 yoshga yetsa, bu odam umri, malaikalar uni yaxshi ko'radi. Va idza balagha 80 sanatan kutibat hasanatuhu va ulghiyat sayyiatuhu. Agar 80 yoshga yetsa, agar 80 ga yetsa, yaxshiliklari yozilib, yomonliklari bekor qilinadi. Islomda yoshi ulg'aygani mu'min uchun yaxshi. Yoshi qancha katta bo'lsa, shuncha yaxshi u uchun, agar amali chiroyli bo'ladigan bo'lsa. Va idza balagha 90 sanatan, agar yoshi 90 ga yetsa, qolatil malaikatu, malaikalar bu odam haqida aytishadi. Asirullohi fi ardihi. Allohning yeridagi asiri. Alloh ushlab turibdi buni. Allohning asiri. Fa ghufira lahu ma taqaddama min zambihi va ma ta'akhkhara. Mana shu 90 ga kirgan, islomda 90 ga yoshi yetgan odam avvalgi va keyingi gunohlari o'chiriladi. Va yashfa'u fi ahlihi. Va qiyomatda o'zining ahllariga shafoat qilish huquqi beriladi. Yana mana shu ma'noni sharhlab Ibn Kasir o'zining tafsirida shunday deydi. Mana birodarlar, ajal. Har bittamizga Alloh taqdir qilib qo'ygan ajal bor. U belgilangan kunda keladi. Kimdir kuch-quvvatga to'lgan, g'ayratga to'lgan, hamma yo'g'i zo'r bo'lib turgan holda o'tib ketib qoladi dunyodan. Kimdir qarib, o'zini eplolmaydigan holatgacha yetib qoladi. Alloh taolo aytadi: Astagfirullah. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sizlarning orangizda yoshlikdagi go'zal totli hayotdan keksalik paytidagi eng tuban kun ko'rish, ya'ni o'z-o'zini boshqara olmaydigan holatga qaytarilib, ilgari bilgan narsalarning barchasini unutib yuboradigan kishilar ham bordir. Kimdir yoshligida kuch-quvvati bor paytda to'satdan ketib qoladi. Yoki masalan 70 ga kirganda ham sog'lom turibdi, ketib qoladi. Kimdir hamma yoqqa aqli yetgan, hamma yoqni eplab turgandan keyin yoshi katta bo'lib, o'zini ham eplolmaydigan holatga yetib qoladi. Tahoratini qarolmaydi, ustuvoshiga qarolmaydi, ovqatini o'zi yeolmaydi. Demak, arzalil umur. Hamma narsani bilgandan keyin tuban, razil kun ko'rish holati. Agar mo'min banda deyilyapti Ibn Kasirni tafsirida. Agar banda, mo'min banda avvallari bilgan narsalarini hammasini unutib yuborib, eng tuban kun ko'rish holatiga yetib qolsa, u holda Alloh unga u sog'lik paytida qilib yurgan xayrli amallarining savobini yozib qo'yadi. Agar shu holatda turib yomonlik qilsa, yozmaydi. Ya'ni zo'r yashadi, lekin bir davrga keldida o'zini eplolmaydigan, tuban, razil kun ko'rish holatiga kelib qoldi. Endi shu holatga kelib qolsa, sog' paytida qancha savob amal qilyapti bir kunda? Har o'tgan kuniga shuncha savob yoziladi va mana shu holatda turib gunoh qilsa yozilmaydi. Birodarlar, islomda yoshi ulug'larning hurmati o'rnida. Payg'ambarimiz aytibdilar: yoshi ulug'lar bilan o'tirgin, ulamolardan so'ragin, hakimlarga aralashib yurgin. Odamlarning yaxshisi umri uzun va amali chiroyli bo'lganidir. Al barakatu ma'a akabirikum. Baraka yoshi kattalaringiz bilan birgadir. Al khayru ma'a akabirikum boshqa hadislarida yaxshilik kattalaringiz bilandir. Birodarlar, yosh kattalarni hurmat qilishlik bu islomni, shariatimizni, dinimizni siz bilan bizdan talab qilgan vojib amali. Hayotda baraka kerakmi? Hayotda bir yaxshilikka, xayriyatga yetishni xohlaymizmi? Kattalarni hurmat qilishimiz kerak. Kattalarni behurmat qilaylik. Hurmatini yerga uraylik. Xotirjam bo'ling. Siz yoshligingizda yoshi katta musulmon odamni yoshi uchun hurmat qilib qo'ysangiz, sizni hurmat qiladigan odamda sizga duch qilgandek, agar siz behurmat qiladigan bo'lsangiz, siz qariganda ham sizni hurmatingizni yerga uradigan odam ro'baro qilib qo'yadi. Al barakatu ma'a akabirikum. Baraka
sizlarning oralaringizdagi yoshi ulug'laringiz bilandir. Barakal ba'iru. Tuya yerga cho'kdi. Ya'ni yerga o'rnashdi, qaror topdi, sobit bo'ldi. Ulamolar aytishadi, barakaning haqiqati, mohiyati sobitlik va barqarorlik. Tuya yerga cho'kdi, sobit bo'ldi, barqaror bo'ldi. Jilmaydi, qimirlamay turadi. Demak, baraka degani bitta yaxshilikni, xayriyatni bir joyda bo'lib, ketib qolmasligi, doim turishligi, barqaror bo'lishligi. Va sumiya bizalika li subutil khayri fihi subutal ma'i fil birkati. Hovuzda suv sobit turganidek, unda yaxshilik sobit turgani uchun shunday nomlandi. Hovuzga suvni quyib qo'ydingiz, sobit turibdimi? Ketib qolmayaptimi? Oqib ketmayaptimi? Sobit turibdi. Xuddi shunga o'xshagandek baraka degani bir narsani ustidagi xayriyatni sobit davomiy turishligi. Barakali narsa. Ikkinchi nomi muborak narsa. Bu muborak narsa. Muborak narsa nima? Muborak narsa shundayki, u narsani ichida yoki ustida xayriyat va yaxshilik doimiy suratda bor bo'ladi. Muborak bo'lsin deymiz. Tabrik degani baraka tilash degani. Uni bo'lsin, ziyoda bo'lsin deb duo qilishlik. Molingga baraka bersin, joningga, ilmingga, ahli oilangga baraka bersin. Ya'ni mana shu narsalar o'sib ziyoda bo'lsin degan. Alloh azza va jallaning kalomi bo'lgan Qur'on ham birodarlar muborak, barakali. Chunki uning ichidagi yaxshiligini sanab adoga yeta olmaymiz. Qur'oni Karimning turgan bitgani baraka. Qur'on muborak kitob. Astagfirullah. Va hada kitabun anzalnahu mubarakun. Bu Qur'on bir muborak, o'zimiz nozil qilgan kitobdir. Qur'on muborak kitob ekanligini Alloh aytayapti. Mana qiyomatgacha Alloh taolo bu Qur'onni saqlab beraman degan, qiyomatgacha ichidan yaxshiliklar chiqib kelaveradi. Qur'onning xayriyati tugamaydi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Sot surasi. Biz sizga nozil qilgan bir muborak kitobdir. Demak, Qur'on hamma barakali narsalardan ko'ra barakaliroq. Hamma barakali narsalardan ko'ra barakaliroq, chunki turgan bitgani baraka Qur'onni. Muborak. Muborak degani barakali qilingan. Kimdir uni barakali qilgan. Muborak narsa uni ustiga kimningdir tarafidan baraka tushirilgan. Ma'qulmi? Endi al-barakatu minalloh deganlar Rasululloh. Baraka Allohdan bo'ladi. Endi Alloh taoloning muborak desa bo'ladimi, yo'qmi? Alloh haqida so'z ketsa, Allohni muborak deb bo'lmaydi. Chunki hozir aytdik-ku, muborak degani kimdir tomonidan barakali qilib qo'yilgan. Uyni Alloh barakali qildi. Alloh barakali qildi uyni. Lekin Alloh taolo haqida so'z ketadigan bo'lsa, Allohni muborak deb bo'lmaydi. Chunki agar Alloh muborakdir deyilsa, kimdir Allohni barakali qilib qo'ygan bo'ladi. Kimdir Allohni barakali qilib qo'ygan bo'ladi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Allohning ustida hech bir kimsa, hech bir narsa bir ish qilishi mumkin emas. Allohning ustida hech kim biror narsa qilishi mumkin emas. O'zi asli baraka Allohning mulki. Barakani Alloh beradi. Baraka Alloh tomonidan keladi. Narsalarni barakali qiladigan Allohning o'zi. Endi Alloh haqida so'z kelsa, Alloh taborak va taolo deyiladi. Muborak emas, taborak deyiladi. Nima degani? Alloh taoloning o'zi barakotli deyiladi. Tushunarlimi? Alloh taoloni muborak, barakali qilingan deyilmaydi. Alloh taborak va taolo deymiz. Alloh o'zi barakali zot. Barakani Alloh beradi. Xo'jayingiz ham bera olmaydi, domlangiz ham bera olmaydi, hech kim bera olmaydi. O'shuning uchun barakani kimdan so'raladi? Allohdan so'raladi. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad, mana salovat bor. Allohumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Qarang, salovatimizni. Parvardigor Ibrohim alayhisalomga va uning ahli oilasiga baraka ato qilganingdek,
Muhammad alayhissalomga ham va u zotning ahliga ham baraka ato qilgin. Ya'ni Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga qanaqa barakotni bergan bo'lsa, shu barakotni Muhammad alayhissalomga ham so'rashimiz bo'ladi mana shu. Ya'ni ulamolar aytadi, bu duo Ibrohim alayhissalomga ato qilingan yaxshiliklarni Muhammad alayhissalomga ham ato qilinishini va bu yaxshiliklarni u zotning ustida davomiy bo'lishini, sobit turishini, ko'payishi va ziyoda bo'lishini o'z ichiga oladi. Mana shu barakaning haqiqatidir deyshadi. Demak, baraka yaxshilikni, xayriyatni bir narsaning ustida sobit turishi va davomiy bo'lishi, ketib qolmasligi. Tuyani yerga cho'kish kabi. Barakal ba'iru dedi-ku, tuya cho'kdimi? Cho'kdi. Endi cho'ksa, shu joyni o'ziga lozim tutadi, jilmaydi, sobit turadi. Ey birodarlar, agar Alloh taolo baraka beradigan bo'lsa, sizning muammoingiz qolmaydi hayotda. Ko'p ishlashingiz shart emas. Ko'p yugurib berishingiz shart emas. Rizq so'ramaymiz Allohdan. Rizq yozilgan. Alloh taolo kafolatlab qo'ygan kofirga ham, mo'minga ham. Biz nimani so'raymiz? Barakani. Baraka Allohning mulki. Bu ilohiy hadiya. Barakani Allohdan boshqa hech kim bera olmaydi. Val barakatu minalloh dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Baraka Allohdandir. Birodarlar, rizqlantirish va hidoyat qilish Allohning ixtiyoridagi narsami? Rizq berish, hidoyat berish Allohning ixtiyoridagi narsami? Baraka berish ham Allohning ixtiyorida. Alloh xohlagan bandasini barakotli qiladi, xohlagan bandasini bebaraka qiladi. Alloh taolo barakani berish o'zining ixtiyorida ekanmi? Endi shu barakani olib qo'yish ham o'zining ixtiyorida. O'zini xohlagan bandasiga barakani berganidek, xohlagan bandasidan nima qiladi? Olib qo'yadi. Endi shu barakani berilishi ham, olinishi ham Alloh taoloning ilmi, hikmatiga muvofiq tarzda bo'ladi. Mana Alloh taolo aytadi: Astagfiru billah, qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna va barakatin alayka va ala umamin mimman ma'ak. Nuh alayhissalom mana kemasi suvda yurdi. Endi qaror topib yerga tushish kerak bo'ldi. Shunda aytildi deydi Alloh: Ey Nuh, bizning tinch, salomat saqlashimiz bilan va o'zingga hamda sen bilan birga bo'lgan kishilarning zurriyotlariga bo'ladigan barakotlar bilan kemadan yerga tushgin. Demak, Alloh taolo baraka bilan tushirdi Nuh alayhissalomning kemasida turgan kishilarni. Val barakatu minalloh. Baraka Allohdandir. Xo'p, baraka yaxshi narsa ekan. Tushundik. Uni faqat Alloh berar ekan. Tushundik. Hayotda rizq quvalash kerak emas ekan, baraka quvalash kerak ekan. Tushundik. Endi tabiiy savol tug'iladi. Qanday qilib shu barakaga erishamiz? Qanaqa yo'llari bor barakaga yetishlikni? Inson Allohga iymon keltirib, unga taqvo qilish kerak. Baraka topishlik uchun iymon keltirish kerak va taqvo qilish kerak. Sizga keladigan baraka iymoningiz va taqvoingizga bog'liq bo'ladi. Boshqacha qilib aytaman, iymoningiz va taqvoingizga yarasha barakaga ega bo'lasiz. Alloh taolo mana shu oyatda ana shu barakaga yetishlikni bizga yo'lini, formulasini ko'rsatib qo'ydi. Astagfirullah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai val ard. Baraka haqida gapirganda bizning shiorimiz mana shu oyat bo'lishi kerak. Agar deydi Alloh taolo, qishloq ahllari iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida edi, iymon keltirib taqvo qilganida edi, biz albatta ularga osmon va yerdan barakatlarni ochib qo'yar edik. Barakotlarni ochib qo'yar edik. Barakani emas, barakalarni. Bu oyat bizga nimani bayon qilyapti? Nimani ta'lim beryapti? Bu oyat bizga Alloh taoloni bu koinotga, borliqqa yurgizib qo'ygan, joriy qilib qo'ygan sunnatini, qonunini bayon qilyapti.
Bu oyatda aytilayotgan oddiy va sodda haqiqatni tushunmayapti odamlarning ko'pchiligi. Birodarlar, Imom Ahmadning musnadlarida keltirilyapti. Banu Umayyaning xazinalarining ichida xurmoning danagidek keladigan bir dona bug'doy turar ekan. Bug'doyning bir donasi xurmoning danagidek keladi. Nechi barobar katta xurmoni danagi bir dona bug'doydan? 10 barobar kattami? 15 martadir. 10 o'ntasini olaylik, 10 barobar. Tushuninglar, 10 gektar ekib bug'doyni olgan hosilni Alloh baraka bersa 1 gektar ekib olar ekan odamlar. Tushunyapsizmi? 24 soat ishlash shart emas. 25 soat sutkasiga ishlasang ham Alloh yozganni oshchasi kelmaydi. Kofir bo'lsang ham, fosiq bo'lsang ham, taqvodor bo'lsang ham o'sha rizq keladi. Bitta farqi, iymonli, taqvoli bandaga barakasi bilan keladi. Fosiq fojirlarga o'sha rizq keladi, lekin baraka bo'lmaydi. Demak, bu oyatda bayon qilingan oddiy, sodda haqiqatni juda ko'pchiligimiz tushuna olmayapmiz hali-haligacha. Ajoyibda bu holatimiz. Insonga osmon va yerdan barakaning eshiklari ochilishini sharti oddiy: iymon va taqvo. Demak, birodarlar, baraka iymonsiz odamda bo'lmaydi. Ha, onalarda puli ko'p, u kofir bo'loncha milliard dollari bor desa, bo'lishi mumkin. Chunki ana shunday katta miqdordagi pulni qo'lga kiritish uchun sababni zo'r qildi-da u. Ana shu katta pulni topishligini, shunaqa katta rizqini kelishligini sababini qildi. Alloh odil zot. Pulini ko'p qilib qo'ydi. Qo'lida dunyoni matohi katta bo'lishi mumkin, chunki sababini zo'r qildi. Ammo bu kofirda puli ko'p bo'lsa ham, biz aytayotgan baraka sababli keladigan rozilik, hayotida osoyishtalik, qalbidagi osudalik va saodat bo'lmaydi. O'ylamanglar, hamma puli ko'p odamlarni qalbi osoyishta deb. Yo'q. Qalbning osoyishtaligi, hayotning saodatli bo'lishi, kunidan rozi bo'lishlik iymoni bor mo'minda bo'ladi. Baraka shu narsalarni olib keladimi? Baraka faqat mo'min odamga beriladi. Shuning uchun qarasangiz, 10 milliard dollar puli bo'lsa, yana ishlab pul topaman deydi. Yana do'radi, endi qabrga kirib ketadi. Endi agar Alloh taologa iymon keltirgan bo'lsangiz, taqvo qilgan bo'lsangiz va barakaga erishgan bo'lsangiz, shu narsa sababli sizga baraka ato qilingan bo'lsa, oziga rozi bo'ladigan bo'lasiz. Rozilik bu saodatdir. Hayotidan rozi bo'lishlik bu osudalikdir. Rozi bo'lishlik bu baxtdir, birodar. Kim rozi bo'lar ekan? Iymoni bor, taqvosi bor, Alloh tomonidan barakaga ega bo'lgan odamgina rozi bo'ladi. Vaholanki insonga bir vodiy oltin berilsa, deyildi hadisda, ikkinchisini orzu qiladi. Insonning ko'zini faqatgina tuproq to'ldiradi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bir vodiy oltin bilasizlarmi qancha bo'ladi? Banda iymonli, taqvoli bo'lsin, tamom. Uni iymoniga, taqvosiga yarasha baraka kelaveradi. Baraka bo'lish uchun iymon bilan taqvo billa bo'lish kerak ekan. Iymon bilan taqvo billa bo'lsa, ine baraka bo'lar ekan. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Va alloh istaqomu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadaqa. Albatta agar ular to'g'ri yo'lda ustuvor turganlarida, albatta biz ularni mo'l yomg'ir bilan sug'organ bo'lar edik. Mo'l yomg'ir degani, birodarlar, rizq degani, barakot degani. Ya'ni rizqini keng qilib qo'ygan bo'lar edik. Qachon yog'ar ekan bunaqa barakotli yomg'ir? Istaqomu, agar to'g'ri yo'lda, mustaqim yo'lda turishadigan bo'lsa. Agar qishloq ahllari iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida, biz albatta ularga osmon va yerdan barakalar eshigini ochib qo'yar edik. Bitta barakani demayapti. Nimani? Birodalar, oilam kichkina bir qishloqqa o'xshaydi. Ana shu oila a'zolari ham taqvo qilsa, iymonlarda sobit bo'lsa, Alloh taoloning buyurib qo'ygan buyruqlariga amal qilib,
qaytarilardan qaytadigan bo'lsa, bu oilani ustiga ham barakot keladi. Buning o'rniga bu oilani a'zolari yolg'on gapirsa, savdosida yolg'on gapirsa, tarozidan ursa, ibodatga beparvo bo'lsa, gunoh ma'siyatlarni qilayotgan bo'lsa, ularga baraka kelmaydi. Oyatda baraka demadi. Barakatun birlik siyg'asida aytilmadi. Barakat dedi. Barakalar deyildi. Agar qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganlarda biz barakalarni ochib qo'yar edik. Barakani emas, barakalarni. Bu albatta siz bilan bizning qalbimizga xursandchilik olib keladi. Birodarlar, oyatda rizqni ochib qo'yamiz demadi. Barakalarni ochib qo'yamiz dedi. Rizq muayyan bitta narsa bo'lishi mumkin. Masalan, umri rizq, puli rizq, sog'ligi rizq, farzandlari rizq. Rizqni demadi, barakalarni ochib qo'yamiz dedi. Endi barakalarni olsa, biz aytayotgan mana shu rizqni hamma turiga tushadi. Oilasida ham baraka bo'ladi, farzandlarida ham baraka bo'ladi, pulida ham baraka bo'ladi, vaqtida ham, ilmida ham. Tushuninglar, biz yuribmiz ko'chada. Nima deb? Bola va chaqa, tirikchilik. Chaqada yurib bo'lmaydi. Chunki chaqa yozilgan. Rizqimizni qidirib yuribmiz deydi. Yo'q, rizqingni qidirma, birodar. Rizq seni qidiradi. Payg'ambarimiz aytayaptilar, bandani ajali quviganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quviydi. Ajalingizdan qochib qutula olmaysiz-a? Bandani ajali qidirganidan, quviganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quvolaydi. Rizq istamanglar, rizq qidirmanglar, rizq yozilgan, u keladi. Biz baraka qidirishimiz kerak. Shuni ham tushunib olinglar. Birinchi qoidamiz, sizning iymoningiz va taqvoingizga yarasha baraka keladi. Ikkinchisi, rizq istash kerak emas. Rizq qidirish kerak emas, baraka qidirish kerak. Shu haqiqatni, shu ikki qator haqiqatni qancha ertaroq tushunib, ertaroq hayotda tatbiq qilsak, hayotimiz ertaroq yaxshilik yo'liga tushadi. Yana Alloh taolo bu oyatda la fatahna dedi. Biz albatta ochib qo'yar edik deyapti. Alloh taolo ta'kidlab aytayapti. Albatta ochib qo'yamiz. Kimga barakani ochib qo'yamiz? Osmon yerdan baraka eshiklarini kimga ochib qo'yamiz? Iymoni va taqvosi bor odamga. Iymon bilan taqvo hammaning imkoniyatida bor narsa. Qancha iymoningiz kuchli bo'lsa, qancha taqvoingiz kuchli bo'lsa, shunga yarasha baraka kelaveradi. Oyatdan olinadigan xulosa. Hayotda baraka topishning sharti iymon va taqvo. Allohga bo'lgan iymon va taqvo dunyo hayotiga to'g'ridan to'g'ri aloqasi bor narsa. Din boshqa narsa, hayot boshqa narsa deydi ayrim odamlar. Bizda-chi musulmonlarda tug'ilishingizdan tortib go'rga kirguningizga qadar bo'ladigan hayotingizni har bitta lahzasida, bosqichida din bor. Oyoq kiyimni yechib kiyayotganda payg'ambarimizning sunnati bor. Ovqat yeyotganimizda qanday yeyishimiz haqida payg'ambarimizning ko'rsatmalari bor. Uylanishida qanday uylanishimiz kerak. Demak, ikkinchi xulosa, Allohga bo'lgan iymon va taqvo bu dunyo hayotiga aloqasi yo'q narsa emas. Dunyo hayotiga to'g'ridan to'g'ri aloqasi bor narsa. Uchinchi xulosa, insonni bu dunyoda yaxshi kun kechirishi uchun eng zarur narsa iymon va taqvo. Yana oyatda amanu vattaqov deyildi. Iymon keltirganlarida va taqvodor bo'lganlarida. Juda muhim narsa. Iymon keltirib qo'yishda o'zi yetmas ekan, barakaga erishish uchun. Baraka topishlik uchun iymonni o'zi yetmas ekan. Iymon bilan taqvo birga bo'lish kerak ekan. Agar qishloq ahli iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida deyildi. Alhamdulillahi robbil alamin, hammamiz la ilaha illalloh Muhammad rasululloh dedik, musulmonlarning zumrasiga, musulmonlarning safiga qo'shildik. Endi uning orqasidagi taqvoyimiz qanaqa bo'ladi?
iymoningiz, taqvoingiz billa bo'ladi, keyin baraka keladi. Takrorlaymiz. Imom Ahmadning musnadlarida shunday bir xabar bor ekan. Banu Umayyaning xazinalari ichida xurmoning danagiga teng keladigan bug'doy donasi turar ekan. Bir dona bug'doy kattaligi xurmoni danagidek keladi. Va yozib qo'yilgan ekan uni tagiga. Bu, ya'ni shunday bug'doy adolat zamonida o'sar edi. Demak, adolat qoyim bo'lgan bo'lsa o'sha yurtda, shu dehqon adolatli bo'lsa o'zi, iymonli, taqvoli bo'lsa 10 gektar yer bug'doy ekib oladigan hosilni 1 gektarga ekib turib olar ekan o'sha davrda. Ya'ni 10 soat ishlab topayotgan pulingizni 1 soatda topar ekan degani. Barakani shu. Tushunyapsizmi, birodar? 10 ta odam ishlashi shart emas oilada. Agar shu oilada iymon, taqvo bo'lsa, payg'ambarning sunnatiga amal qilishlik mahkam bo'lsa, haromdan taqvo qilsa, Alloh yaxshi ko'rgan taqvoli bandalar bo'lsa, bitta odam ishlasa yetar ekan 10 ta odamga. Endi tushunyapsizlarmi nimaga ota-bobolarimiz bitta ketmoni bilan 4 ta o'g'lini uylab, 4 ta qizini chiqargan? Nima bo'lgan ekan ularda hayotida? Piyoda yurib, hamma yoq qo'lgigan ular. Bizni tayimizda mashina, qo'limizda telefon bo'lib turib ham nimamiz yetmayapti? Hech narsa ulgurmayapti. Ulgurmaysan-da. Demak, bu, ya'ni shunday bug'doy adolat zamonida o'sar edi deb yozilgan ekan. Shuni burunroq bilmaymanmi deydi-da odam. Ili ishamaydi. Yo'q. Haligi pessimist deb qo'yadi bunaqa odamlar, skeptik deb qo'yadi. Qo'ysang, qanday endi? U bittasi bug'doyni xurmoni danagicha bo'lsa, boshqa qancha olib ketadi. Osmonga ishora qilganda barmoq bilan. Ahmoq odam barmoqqa qarar ekan. Tushunarligi? U senga bug'doyni aytayotganimizda biz senga u bug'doy haqida fikr qil demayapmiz. Shu bug'doy nima uchun o'sgani haqida fikr qil deyapmiz. Yo'q, qo'ysa, bora shunaqa odamlar. Domlalar aytaverar ekan. Qandaylar masalan. Uning uchun kombaynni ham katta qilishimizga, so'rchakaga. Sen qayga qarayapsan? Faqat ahmoq odam barmoq bilan osmonga ishora qilganda barmoqqa qarar ekan. Shuning uchun bug'doyga qaramanglar, orqasidagi ma'noga qaranglar, birodarlar. Alloh taoloning avliyolarida baraka bor bo'ladi, birodarlar. Avliyolar, valiylar, ya'ni Allohning do'stlari. Robbimiz subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Ogoh bo'linglar. Robbimiz aytayapti, ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaydilar. Avliyolar, Allohning do'stlari. Birodarlar, har bittamiz mo'min sifatida Allohning valisimiz. Faqat valiyligimiz, Allohga do'stligimiz, yaqinligimiz iymonimiz va taqvoyimizning quvvatiga bog'liq. Qanchalar iymonimiz quvvatli, taqvoyimiz quvvatli bo'lsa, Allohga bo'lgan valiyligimiz ham shunchalik bo'ladi. Alloh taolo aytadi avliyolar haqida. Oyatning davomida allazina amanu va kanu yattaqun deydi. Kim o avliyolar? Allazina amanu va kanu yattaqun. Ular iymon keltirgan va taqvo qilgan zotlar. Demak, siz ham, men ham Allohning valisimiz. La ilaha illalloh deganimiz uchun endi Allohga bo'lgan valiyligimiz, Allohga bo'lgan yaqinligimiz iymonimiz va taqvoyimizning quvvatiga bog'liq bo'ladi. Avliyolarning ikkita sifati, iymon va taqvo. Alloh buyurgan ishlarni qilishda mahkam, Alloh man qilgan ishlardan uzoq bo'lishida mustahkam. Mana shu ikkala sifat bor bo'lsa, siz bilan biz ustimizda nima bo'ladi? Baraka bo'ladi. Yana qaytarib aytamiz, iymoning va taqvoingga yarasha ustingga baraka keladi. Biror namoz o'qiydi, roza tutadi, ehtimol soqol ham qo'ygan, ammo ancha-muncha haromga parvo qilmaydi.
O'zini dindor deb biladi. Ehtimol darsxonasi ham bor, axloqi buzuq. Kibr bor. Odamlarni mensimaydi. Bunaqa odamda ham baraka bo'lmaydi. Iymoni va taqvosi o'rnida bo'lgan odamni odobi go'zal bo'lmay iloji yo'q. Odobingiz yaxshi emasmi? Xulqingiz go'zal emasmi? Demak, taqvo degan narsa yo'q. Soqolingiz 1 metr bo'lsa ham, poychangizni tizzagacha shimalagan bo'lsangiz ham. Chunki din nima deb payg'ambarimizdan so'raganlarida go'zal xulq deb javob berganlar. Maddin ya Rasululloh. Husnul xuluq deganlar. Ma'qulmi? Va ukalar, yoshlarga aytayapman buni. Xulqingizda chiroyli bo'lishi primo cho'ntagingizga aloqasi bor. Tushuninglar shuni. Axloqingizda go'zal bo'lishi faqat o'zingizga foydanglar. Chunki axloqi go'zal bo'lishi uchun insonda taqvo bo'lish kerak. Axloqi buzuqmi, demak taqvosi yo'q. Bunda baraka bo'lmaydi. Ma'qulmi? Bilib qo'yinglar. Mana shunaqa axloqi buzuqlar bilan birga o'tirar ekansiz, ularga keladigan kasobat sizga ham keladi. Chunki ulfating aloqalat bo'lsa, al-mar'u ala dini khalilihi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kishi do'stining dinida bo'ladi. Kishi do'stining dinida bo'ladi. Kishi kimni do'st ekanini qarasin. Alloh azza va jalla iymon keltirib, taqvo qilib, ana shu barakani qo'lga kiritadigan bandalardan bo'lishimizga o'zi muvaffaq qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Vassalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.